Qara, tushunmadim, ne bo'shab aytib, chakkaga sindirib tashlayman, burningni sindirib tashlayman deydiganlar ko'payib ketdi-yu. Sindiraversin bemalol. Azizbek Xalikovga murojaat qilsanglar, mana. Xohlagan razmeringizda chakeli, dahanli sizlar uchun. Kelinglar. Mana ozgina sportda travma olibsiz. Shundoq. Ha, qanaqa bo'ldi jarayon? Nima bo'ldi? Operatsiya bo'ldimi? Nima qilishdi? Operatsiya bo'ldi. Boshqa klinikaga bordik, shina taqib qo'yishdi. Operatsiya bo'lmadi, keyin ozgiga keldik, operatsiya qo'ydi. Oldingi holatdan yaxshi, hozir bemalol ovqat yeyaptim. Necha kun bo'ldi? Bir hafta bo'ldi, bir haftada yaxshi bo'lib ketdi hammasi. Aziz do'stlar, Aziz akaga murojaat qilsanglar, sportdami, baxtsiz hodisalar tufaylimi, har xil travmalar olganlar uchun juda ham ajoyib. O'zim ham shu yerda operatsiya qildirganman. Mana shunda mana temir turibdi. Uni o'zimdan boshqa, Aziz akadan boshqa, Xudodan boshqa hech kim bilmaydi. Nima demoqchiman? Jag' singanda, mana bu ключица lar singanda temir qo'yib qo'yishadi, suv ichganda qiynalishadi. Bu yerda unaqa narsa bo'lmaydi. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Hech kim kasal bo'lmasin, endi mabodo bir narsa bo'lsa, Aziz aka kelasizlar, jag'inglarni перекачка, переделка qilib qo'yadi. Rahmat. Mana o'g'lingizni operatsiya qildiribsiz. Qanaqa holatlarni o'zingiz gapirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Man shu bolam 2005 yil tug'ilgan Diyorbek bolamni boshqa klinikalarga olib bordik, operatsiyaga javob berishmadi. Yunusobodda yettinchi sonli klinik shahar Shahar klinika. Shahar klinikasiga olib keldik. Azizbek Xalikov operatsiya qildilar. Operatsiya judayam muvaffaqiyatli o'tdi. Bularni ishlariga, ishga yondashishlariga, ishga mas'uliyatlariga judayam chiroyli ishonch bildirdim. Shifoni faqat doktorlar, vrachlar orqali demaymiz, shirin so'zda ham olamiz. Bularni shirin so'zlari, tez tez xabar olishlari, ishlariga javob berishlariga judayam chiroyli, gap yo'q deb aytaman. Hammalari judayam chiroyli qarashdi. Bolalarimiz hozirgi kunda yaxshi, bemalol ovqatlarni ham sekin sekin, suvlarni ham ichib, bemalol yurishyapti. Yaxshi, samarasi judayam chiroyli. Avvalambor hech kim bu yoqlarga kelsin demayman, lekin majburiyat yuzasidan bo'lsa, kelsanglar, albatta shifo topasizlar. Avvalambor hamma narsaga Xudo sababchi, doktorlarimiz. Azizbekni qo'llari yengil ekan, bizga ham rosa maqtashdi. Eshitib eshitib keldik. Haqiqatdan ishlariga, mas'uliyatiga judayam gap yo'q, zo'r, shirin so'zlar, mas'uliyatlari judayam baland. Hamshiralari, qaraydigan qizlar, bolalar, yigitlar, hammasi judayam shirin so'z, tez tez xabar oladigan, biron bir narsani aytsak, tushunmagan joyimiz bo'lsa, chiroyli tushuntirishni beradigan. Keyin sharoitlari, tozaliklari, ovqatlari, hamma narsasi, yotoqlari judayam toza, ozoda. Avvalambor boshligiga tushmasin, lekin majburiyat bo'lsa, kelsanglar, shifo topib ketasizlar. Avvalambor hamma narsa Ollohdan. Rahmat sizga. 你曾的我这个当真前一天用沙巴提的还有个还是这个也朝着的我说也听这个。 Да, мне убирали кисту. Очень сложная была киста. Она находилась в таком месте опасном. Но врачи прям, врач молодец. Спасибо ему огромное. Он все аккуратно сделал. Губы у меня нормально. Нервы никакие не повредили. Очень благодарна. Спасибо больнице, врачам, персоналу. И вам тоже большое спасибо огромное. Это, у вас здесь, да, было что-то, да? Да, у меня тут киста была. Я вот буквально полчаса после операции. Mana yarim soat bo'libdi operatsiyadan chiqqanlariga. Aziz aka aytyaptilar, o'zi ajoyib muolaja qiladigan Azizbek Xalikovga murojaat qilinglar. Mana bu chakani o'zim bilan olib ketay, kerak bo'lib qoladi.